Jetli olibdi. Eski taqinchoqlarda voz kechmasdan yangisini taqib bo'larmidi? Ko'rdingiz, moy? Bolalikdagi do'stlik juda ham chuqurlashib ketmabdimi-ki? Iye. Bu nima qildi? Qiliqmi? Endi ko'rasanlar. To'y haqidagi gap sendan chiqmasin, Asomitra. Eshitishimcha, avlodingizda qalin olib qiz berish o'tumi bor ekan. Ajdodlaring raqsga tushib kun ko'rishgan-ku. O'zingni Faroning to'yida deb faraz qilib o'ynayver. Endi gapingizni qaytara olmayman. Bugun bazim qiziydi. Rosa qiziydi. Qaro osmon qo'ynida to'lin oy suzar yolg'iz. Tun bag'rini yoritib, nurga nur ular yolg'iz. Esti yoshlik shamoli tun zulmatin aritib, keldi kuyovnavkarlar ostonamni yoritib. O'g'lingiz va meni qizim Paro bilan devdasning rishtasi. Biz asl zodagonlarmiz. Gadoyga sadaqa berganimiz bilan uni uyning to'riga chiqarib qo'ymaymiz. Parvatning esa yo'rig'i boshqa. Yaxshilikcha tushunmasa, devdasning oldiga jo'natarsiz. Zodagonlar ham ko'ngilchilik qilish kerak. Bas! Bugun meni yuragimni tilga pora qilding. Tanganing asl yoki soxta ekanligi jarangiga qarab bilinadi. Lekin sen buni tushunmaysan, Kavshalya. Chunki o'z farzandingning yurak zarbini eshitmabsanmi? Quloqing kar ekan. Ular o'rtasidagi muhabbatni ko'rmabsanmi? Ko'zing ko'r ekan. Yaqinda bolangning hayoti barbod bo'layotganini ko'rib, tildanam qolasan. O'sha sen haqorat qilgan Bokira dilbandim haqqi qasam ichamanki, shu 7 kun ichida qizimni senikidan-da obro'liroq xonadonga uzatmasam, hech ikkilanmay janazamga kelaver. Hali devdasdan nikoh sinduri ham so'rarsan. Uyat emasmi, Paru? O'ziga kerakli narsani so'rashni uyati bormi? Peshanasiga soxta sindur surib olib, haqiqiy muhabbat nima ekanligini bilmay o'tadiganlar qancha. Bugun hech narsadan qo'rqmayman. Nega daryo doimo dengizga intiladi? Nega kunga boqar quyoshga talpinadi? Paruchi, nomusi, oilasi shoni, barcha-barchasini chetga surib, yarim tunda kelib sevgilisi foydasiz cho'kishini sababi nimada? Sen nimani istaysan? Baxtli bo'lishingda. Qaydasang, it ham qaytib kelmaydi. Kuppa kunduzi yetolmagan niyatingga qora tunda yetishmoqchi bo'ldingmi? Onang ikkalang fohishaxona ochsalaring bo'larkan. Sen u yoqqa bir o'zing borganing yo'q. Boshingda xonadonimiz obro'sini tutib bording. Meni qarshiman. Axir siz ham shu tuproqdan yaralgansiz-ku. Osmonda uchib yurgan burgut sassiq hovuzdagi it baliqqa qavm bo'la olmaydi. Dev ketyapti, Paro. Taqdir seni ham, uni ham sinaydigan payt keldi. Ko'raylikchi, oilasiga nafrat ustun kelarmikin, yoki senga bo'lgan muhabbatimi? Paro, o'sha tunda qayiq holga tushganimni bilasanmi? Go'yo tarozi pasangisining o'rtasida turib qoldim. Seni baxtli ko'rishni istayman. Dadamga ham qarshi bora olmayman. Buni sen ham xohlamaysan, to'g'rimi, Paro? Daryo nega dengizga intiladi? Kunga boqar nega oftobga talpinadi? Bu savollarga javob izlagandan ko'ra, ularga nuqta qo'yib qo'ya qolgan afzal emasmi? O'rtamizda hech qachon muhabbat bo'lmagan deb hisobla. Bularning bari shunchaki bolalik edi, xolos. Bugundan boshlab men uchun yana o'sha qo'shni qizsan. Men esa do'sting dev. Paro, tezroq otlanib pastga tusha qol. Qudalar kelishdi.